bevosita Xitoy bilan bog'liq mavzu edi. Ya'ni Afrika va Afrika to'g'risidagi mavzu, lekin biz bugun Afrika haqida Xitoysiz gaplasha olmaymiz. Afrikada Xitoyning 67 milliardlik investitsiyalari va juda katta ambitsiyali loyihalari turibdi. Xuddi shu savolni men Yevropaga proyeksiya qilmoqchiman. Xitoy Yevropani egallayaptimi? Endi ham ha ham yo'q, sababi mana hozirgi mana shu fransuzlarning BYD'ga murojaati bu albatta nemis avtosanoati uchun zarba. Chunki nemis avtosanoati Yevropada bir monopol hukmron edi. Chunki u bir yilda, demak, bir 7-8 million dona chiqardi. Fransuzlar 3 million dona avtomobil chiqaradi. Renault, Peugeot, Citroen, nemislarda ham sanab ulgurmaysa, Mercedesmi, BMWmi, Audimi, Volkswagenmi, u sanab o'zi Bryusseldagi o'sha sudlash va subsidiyalashda ayblash Xitoyni mana shulardan o'zi nemislarni nimasi shikoyati bilan ularga bevosita ta'sir qiladi. Ham amalga oshirayotgan. Endi bozor bitta-ku. Yevropadagi bozor bitta. Endi faraz qiling, mana BYD zavod quradigan bo'lsa, masalan mana Mercedesning mana shu elektromobillarining narxi u 80 ming dollardan boshlanadi. BYD endi u yerda zavod quradigan bo'lsa, BYD bir haliga shu mana bu arzon krossoverlarni aytaylikmi, Song Plus'ni aytaylik, u yerda 25 ming dollar baholanadi. 25 ming dollar yevroga chiqsangiz 22 ming dollar yevroga aylanadi. Nima qarang, 4 barobar arzon mahsulot chiqishi mumkin. Va shak shubhasiz bu nemis avtosanoatini qulatadi bu. Bu yerda endi mana Yevroittifoqning o'zining ichida albatta mana shunaqangi haligi kelishmovchiliklar boshlanadi. Endi bu faqatgina bitta hozir sanoatning bitta turini aytyapmiz. Xo'p, ertaga fransuzlar bizga endi mana shu o'zingizning tez yurar poyezdlaringizni qurib bering deydigan bo'lsa-chi? Bu yerda mana Siemens kompaniyasining manfaatlariga zarba bor. Germaniyada ko'p tez yurar poyezdlarni Siemens kompaniyasi quradi. Ularni ham endi texnologiyalari yaxshi, 300 km, 350 km, lekin Xitoyniki 600 km-gacha soatiga. Ya'ni boshqacha aytganda, mana Xitoyning o'zi, men o'zimning shubham shuki, Xitoyning o'zi mana shu Fransiya orqali, keyin Vengriya orqali va Serbiya orqali Yevropani bozorini shu siz aytgan gap shu egallashga harakat ko'rishi mumkin. O'zi uchun muhim bo'lgan sohalar bo'yicha. Chunki bu davlatlar Vengriya ham mana shu Fransiya ham, Vučić ham, bular Sloveniya, Slovakiya. Bular Serbiya. Bular har doim Brusselga qandaydir bir oppozitsionroq. Rossiya bilan bo'lgan munosabatlarda ham, o'zlarining iqtisodiy nimalarini himoya qilish bo'yicha ham. Endi o'z tarixan Rossiya bilan bog'liqda bular. Endi yo'q, faqat Rossiya bilan bog'liqdan tashqari boshqa iqtisodiy muammolar ham bor. Mana Vengriya har doim Brussel bilan o'zining shu iqtisodiy muammolari bo'yicha ham har doim kurashib keladi. Vučić ham xuddi shunday, Vučić ham. Endi Vučić Yevroittifoqqa hali bular a'zo emas shekilli, Serbiya. Endi. Yo'q, a'zo emas, lekin ularda lugotni tovarlar o'zaro shartnomalar bor. Bor. Fransiya endi bu Yevroittifoqning lideri-ku. Germaniya bilan birga bu bir lokomotivlar. Lokomotivlar. Endi mana erkin bozor iqtisodiyotini kutishundaki bu yerda haligi foyda birinchi o'rinda turadi va u mana shu haligi milliy proteksiya siyosatidan ham kuchli hattoki. Mana shu ba'zi bir nimalar ekspertlar endi sal qo'rqib fikrlar bildiryapti. Bu oxir oqibat Yevropani iqtisodiy inqirozga olib keladi-ku, Yevropani bo'lib tashlaydi-ku degan fikrlar ham uyg'onib boshladi. Bu BYD bu yorib kirsa, orqasidan yana keyin bir 10 ta soha bo'yicha shunaqangi kompaniyalarni agar Xitoy Yevropaga haligi olib kirib tiqishtirsa, u mana shu qolgan kompaniyalarda ham narx siyosati bo'yicha farq 7-8 barobar, 10 barobar hattoki. Hamma arzonni oladi-ku.
Ayniqsa deylik Yevropada bugun iqtisodiy holat juda ham super emas, bu o'sha Rossiya Ukraina urushi bilan bog'liq. Mana Rossiya Ukraina urushi boshlangandan beri 2022-yil, 2023-yil mana shu 2 yil mobaynida Yevro ittifoq mutlaq iqtisodiy stagnatsiyada. O'sish 1%. Endi 1% o'sish bu o'sish emas. Bu haliga iqtisodiy xatolik darajasida. Ba'zi davlatlarda esa nafaqat o'sish orqaga ketish ham bor. Energiya resurslari qimmatlashib ketdi. Energiya resurslarining qimmatlashib ketishi u shu Germaniya chiqarayotgan Germaniya va Yevroittifoqning shu industrial davlatlar chiqarayotgan xom tovarlarni tannarxini oshirib yubordi. Ular konkurent bo'lmay qoldi. Mana biz aytyapmiz-ku, Xitoy tovarlari bu bir 20% emas, 100% emas, 400% lab narx bo'yicha konkurentlar. Mana shu BYD avtomobili bo'yicha 80 ming dollar Mercedes elektromobil, va 20 ming dollar BYD. Bu yerda qaysi birini olasiz deb savol berilmaydi. Yo'q, yo'q, absolut hech kim hech o'ylamaydi. Va sifat jihatdan ham Xitoy avtomobillari reklama ma'nosi emas, haqiqatan ancha konkurentlar. Raqobatbardosh, juda ham to'g'ri aytasiz. Shuhratga xo'p, endi hozir bir gapimiz ikkinchisiga qarshi chiqayotganga o'xshaydi. Shularni bilib turib, nega Fransiya quchog'ini ochyapti Xitoy gunda? Milliy ekonomikaga kerak. Nega bo'ldi? Yevropadan voz kechdi. Milliy ekonomikasi o'sadi. Bu yerda Yevroittifoqchi. Bu yerda egoizmchi. Bu yerda egoizm kuchli qilyapti. Egoizm. Demak, doktor kelganda, bu hali Brusselda janjallarga olib kelishi mumkin. Hali bu seni muhokama qilamiz deydi. Va mana shu gapimni tomoshabinlar eslab qolsin, hali buni biz ham muhokama qilishimiz mumkin. Hali shuning oqibati sifatida mana shu janjallar kelib chiqdi va biz buni shunday bo'lishi mumkin deb prognoz beruvdi deb aytamiz hali. Endi AQShning rashki haqida. Endi Fransiya o'sha Degol davridan beri suveren siyosat olib boradi. Suveren siyosat degani u hech kimning qoshqovog'iga qaramaydi. Kerak bo'lsa Buyuk Britaniyani yillar davomida Yevroittifoqqa kiritmagan davlat. Xuddi shunday. Endi o'sha galizm g'oyasi biz endi Fransiya haqida bir ko'rsatuv ham qilgan edik. Bu ular o'ziga xos millat, o'ziga xos bir davlat. Ular o'zlarida bir balkim biz sal tushunmagan milliy g'ururlari bor. Napoleonchilarda endi. Milliy g'ururlari bor. Buni tan olishimiz kerak. Mana shu ularning siyosatida ham shu narsa har doim aks etadi va mana shu milliy g'urur Fransiyani biz aytgan shu Xitoy bilan eksklyuziv hozir bir siyosat bilan bog'layapti. Lekin bu umumiy Yevropa siyosatiga to'g'ri keladimi yo'qmi alohida savol bor. Endi bu aytayapman-ku, bu hali Brussel alohida masala. Mana Shuhratga keling shu savolni yopib qo'yamiz. Yevroittifoq iqtisodi Xitoy iqtisodi bilan raqobatbardosh qanchagacha turib bera oladi o'zi? Narx nimasida juda katta tafovut bor narxlarda. Agarda Yevropa proteksiya qilmasa, Yevropa ittifoqi shu chegaralarini shu siyosat qilib proteksiya qilmasa hech qanday shansi yo'q. Yevropa ittifoq ekonomikasining mana shu ba'zi bir sohalar bo'yicha faqat endi shu Yevropadagi mana shu haligi kashfiyot mahsulotlari konkurentli bo'lishi mumkin, Xitoyda yo'q. Lekin qolgan mana maishiy elektronika bo'yicha, mana uyali telefonlar, kompyuterlar, o'zi 90% Xitoyniki. Ustidan. Endi agarda shu boshqa nimalarini minimallashtirsa yoki olib tashlasa, o'zi jahon savdo tashkiloti ustavi bo'yicha bular aloqa qiladida. Yana ham mana agarda mana shu Fransiyaga o'xshab mana zavodingni qur desa, faraz qiling agar mana shu telefon zavodini qur deb aytsachi, unda nima bo'ladi? Telefon zavodini qur deb aytsa agar. Mana shu Xiaomi nimalar ko'p juda ham brendlarni sanab ulgurmaysiz.
demak boshqa maishiy elektronika bo'yicha u nafaqat Yevro ittifoq, u hattoki mana buni zarbasi hatto Turkiya ham sezib boshlaydi. Yevro ittifoq a'zosi bo'lmasa ham. Chunki Turkiya ham Yevro ittifoq a'zosi bo'lmasa ham, mana shu ishlab chiqarish xarajatlari Yevropaga qaraganda arzonligi hisobiga turklarning ko'p mollari Yevropada konkurentlar. Turklarning maishiy elektronikasi Yevropada konkurentlar. Turklarning ancha maishiy tovarlari konkurentlar. Bu ko'proq ishchi kuchining arzonligi hisobigami? Albatta. Endi Xitoyda so'nggi vaqtlarda ishchi kuchi arzon ham emas, sekin-asta. Yo'q, endi u sanoatning qaysi nimasiga qarab. Mana masalan, baribir ham arzon endi, baribir ham. Yevropadan arzon. Yevropadan arzonda. Masalan, u boshqa bir davlatdan farq qilishi mumkindir. O'zbekiston bilan taqqoslaydigan bo'lsak, lekin Yevropadan baribir arzon.